نجيته من غمي وكذلك تنجي المؤمنين. لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين. قالها في بطني حوت يونس الهادي الأمين. نجيته غمي وكذلك تنجي المؤمنين. يونس عليه السلام 12 قسم. Siz ko'rib turganingiz ikki daryo o'rtasida joylashgan buyuk Assuriya poytaxti Nainavo mana shu bo'ladi, Gulda xonim. Ko'rkam shahar ekan. Buyuk davlatning poytaxti bo'lishga loyiq shahar ekan. Otam Sarjon 2 bu shaharni Assuriya poytaxti deb e'lon qilgandan keyin biz uni qayta qurishga kirishdik. Shahar aholisini, hayvonlar va o'simliklarni sug'orish uchun Dajla daryosidan shaharning hamma mintaqasiga boradigan ariqlar qazidik. Oliha Ashtor uchun ibodatxona qurdik. Kutubxonalar, bog'lar barpo qildik. Shu bilan shahrimiz go'zal bo'ldi. Siz bu go'zal shaharda qilgan barcha ishlar faxrlanishga arziydi. Endi siz meni yonimdasiz. Hali bundan ham ko'p ishlar qilamiz. Shunda mendan ham ko'proq faxrlanasiz. To'yimiz qayerda bo'ladi? Oliha Ashtordan baxt so'rash uchun to'yimizni ham ibodatxona oldida o'tkazamiz. Ey buyuk Oliha Ashtor, ey yer u tog'lar, anhorlar olihasi, biz sendan qirol Sanharib va malika Guldaning nikohiga baraka so'rab keldik. Ularning hayoti baxt saodatga to'la bo'lsin. Marhamat, ibodat qiling, malikam. Oliha bizga lutf qilib, xayr baraka bersin. Ey buyuk Oliha Ashtor, o'g'lim notanish, begona bir qiz bilan keldi. U bizning yurtdan emas, dini ham boshqa. Lekin sen o'g'lim bilan uni baxtli qil, mehr muhabbatli qil. Uni menga itoatli qil. Ish buyursam bo'yin tovlamasin. Qil deganimni qilib, qilma deganimni qilmasin. Banibal xonim, menga yordam qiling malikam. Siz kimsiz? Men bir faqir kampirman. Sanharib qasrining yonida kattagina yerim bor edi. Qasrni kengaytirayotganda qirol Sarjun uni mendan olib qo'yib qasrga qo'shib yuborgan, lekin haqqini bermagan. Nimalar deyapsan? Qirol Sarjun menga zulm qilgan demoqchimisan? Meni kechiring malikam. Balki yerimning pulini berishni niyat qilgandir, lekin kutilmaganda vafot etdi. Sizdan iltimos qilaman malikam, menga yerimning haqqini bering. Shundan boshqa mol-mulkim yo'q, yolg'izman. Vazir Azio, bu kampirni gapini eshityapsanmi? E'tibor bermang malikam. Qarib miyasi aynib qolgandirda. Malikam, birovning haqqini yeb ketaverasizmi? Rubil, bu kampirni taniysanmi? Ha, taniyman. Rostdan ham yerini tortib olib, haqqini berishmagan. Sekinroq gapir, yana boshimizga balo bo'lmasin. Marhamat qiling malikam, oling. Katta kohin tayyorlagan nikoh suvidan iching. Ey buyuk Oliha Ashtor, sen menga go'zal malikani nasib etding. Endi nikohimizni xayrli qilgin, nurga to'ldirgin. Marhamat malikam, buyuk Oliha Ashtorga duo qiling. Qanday qilib unga duo qilaman?
Qarshisida tiz cho'kib, nima istasangiz, shuni so'raysiz. Janob Qohin, men faqat meni yaratgan zotgagina ibodat qilaman. O'zim iymon keltirgan yagona iloh qarshisidagina bo'yin egaman. Sanharib, xotining nima deganini eshityapsanmi? Bo'ldi. Meni kechiring, begim. Men inson qo'li bilan yasalgan tosh haykal qarshisida tiz cho'kmayman. Shunday qilib Malika Gulda anavi butni haykali oldida tiz cho'kmabdimi? Gulda ahli kitoblardan edi. Iymoni bor odam butga cho'kinmaydi. Ahli kitob nima degani? Alloh kitob nosil qilgan samoviy dinga e'tiqod qiladi degani. Malika Gulda Alloh taolo Tavrotni nosil qilgan qavmdan edi. Tavrotda butlarga ibodat qilishdan qaytarilganmi? Albatta bolajonim. Samoviy dinlarning barchasi yakka yagona Allohgagina ibodat qilishga buyuradi. Axir to'yni buzmaslik uchun shunchaki tiz cho'ksa ham bo'lardi-ku? Yo'q o'g'lim, aslo. Iymon masalasida hazillashib yoki shunchaki degan gap yo'q. Juda g'alati holat bo'pti-ku. Qirol Sanharib nima qildi keyin? To'yni to'xtatdimi? Ha, juda qiyin vaziyat yuzaga keldi. Sanharib uchun ham, onasi uchun ham, qirol bilan malikaning to'yiga kelgan naynavo ahli uchun ham juda noqulay bo'ldi. Bo'ldi. Axir to'yimiz bo'lyapti. Begim, hech kim, hech narsa meni butparast bo'lishga majbur qila olmaydi. Butparast. Ha, butga sig'inganlarni shunaqa deymiz. O'g'limga turmushga chiqayotganingda uni butlarga sig'inishini bilarding-ku. U ham meni butlarga ibodat qilmasligimni bilardi. Butga sig'ingin deb majburlayotganim yo'q. Butga tiz cho'kish sig'inish bo'ladi, ya'ni Allohga shirk keltirish. Qizim, Oliha Ashtorni g'azabiga uchrab qolmagin. Men faqat butun koinot, butun borliq Robbining g'azabidan qo'rqaman. Sen bizni hammani oldida sharmanda qilding, Gulda. Mening dinim butlarga sig'inishdan qaytarishni bilishsa, meni to'g'ri tushunishar balki. Juda ham shijoatli, diniga sadoqatli qiz ekan-a? Ish qilib to'y buzilmasa bo'ldi endi. Bo'ldi. Marosimda barcha urf-odatlar bajarilishi kerak. Mayli, duo qilish kerak bo'lsa, faqatgina yagona Robbimga duo qilaman. Oliha Ashtordan yuz o'giryapsanmi? Yo'q, men Robbimga yuzlanyapman. Yerusalimdagi Masjidul Aqso tomonga qarab duo qilaman. Juda o'jar qiz ekan. Ish qilib boshimizga balo bo'lmasaydi hali. Bu paytda Hazrati Yunus alayhissalom o'z mehroblarida Allohga ibodat qilib, yangi nozil bo'layotgan dinning ta'limotlarini o'rganish bilan band edilar. Yunus, o'g'lim, 6 kundan beri tog'dagi o'sha mehrobda ibodat bilan bandsiz. Bir kunga yetarlik ovqat olib keldim. Yunus alayhissalom dedilar. Rahmat otajon. Bu mening bu yerdagi oxirgi kecham bo'lsa kerak. Xayriyat. Endi uyga qaytasizmi? Yunus alayhissalom dedilar. Ha otajon. Odamlarni butlarga sig'inishdan qaytarib, yakka-yu yagona Allohgagina ibodat qilishga buyurish uchun Naynavo ahliga yuborildi. Ular sizga ziyon yetkazmasin deb qo'rqaman. Axir johil, zolim odamlar-ku. Yunus alayhissalom shunday dedilar. Meni ularga yuborgan Alloh meni ularning balolaridan asrashga ham qodir. Payg'ambarlar Allohning amriga osiylik qilmaydi. Sanharib, onajon, qayoqqa ketyapsan? Ayolim oldiga. Yana o'sha yahudiyni oldigami? Onajon, uni yahudi ekanini bilardingiz-ku. Lekin Oliha Ashtorga osiylik qilishini bilmagandim. Mayli, biroz vaqt beraylik. Dinimizni, urf-odatlarimizni biroz o'rgansin, ko'niksin-chi? U juda o'jar ekan, mendan ham, sendan ham qo'rqmaydi. Lekin sen bo'shashma. U meni ham, seni ham aytganingni indamay qilish kerak. Hali ko'rasiz, u siz o'ylagandan ancha yaxshi qiz. Yo'q, bolam, u sen o'ylagandan ham yomonroq ekan. Onajon, sen uni oldiga kirmay, jazolashing kerak. Nimaga axir? Undan xafa bo'lganingni bildir, bir o'zi yotsin. Meni kechiring, ona.
Axir bugun to'yimizning ilk kechasi-ku. Uni xafa qila olmayman. Otasi menga omonat qilib topshirgan. Xafa qilmayman deb so'z berganman axir, onajon. Bo'ldi. Bu kechani xursandchiligini yo'qotmaslik uchun bo'lib o'tgan ishlarni unutaylik. Ularni qanday unutishni bilasizmi? Qanday? Ikkimiz ham bir-birimizni dinimizni hurmat qilamiz. Din borasida bahslashmaymiz. Juda soz, kelishdik. Sen aytgancha bo'la qolsin. To'yimizning ilk kunidagi ahdimiz shu bo'lsin. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Ismoil Muhammad Sodiq, prodyuser Abdulvohid Sattiyev, tarjimon Ahror Yahyoyev, badiiy muharrir Ozod Munavvar, ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov, video montaj ustasi Bekjon Mahmudov, ijodiy guruh rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitoblaridan foydalanildi. Dublyaj aktyorlaridan Behzod Muhammad Karimov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Iroda Ahmedova, Ahror Alijonov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Jasur Sharofiddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Xulkar Bo'riyeva hamda Oybek Tohirov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov. 12-qism tugadi.